Bugun mamlakatimizning qay bir go'shasiga bormang, yangilanish, o'zgarishlarga, obodonlashtirish va keng ko'lamli bunyodkorlik ishlariga guvoh bo'lasiz. Albatta, ko'z o'ngimizda amalga oshirilayotgan shunday islohotlar sabab hududlar qiyofasi o'zgarib, odamlarning turmush tarzi kun sayin yaxshilanib boryapti. Hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha sektorlar kesimida ishlarning yo'lga qo'yilgani esa bugungi islohotlar samaradorligini yanada oshirmoqda. Kitob tumani 2 sektoriga 13 ta mahalla biriktirilgan bo'lib, 12291 ta xonadon, 15370 77 oilalarda 61.005 nafar aholi istiqomat qiladi. 2022 yilda sektorda o'tkazilgan xatlov natijalariga ko'ra temir daftarga kiritilgan 1339 ta oilaning 1330 bittasi. Ayollar daftardagi 1115 nafar ayollarning barchasi va yoshlar daftarda turgan yigit-qizlarning 100% ro'yxatdan chiqarildi. O'tgan davr mobaynida sektordagi 10 ta ehtiyojmand oilalarning uy-joylarini ta'mirlash va qurish ishlari uchun homiylik yordamlari ko'rsatildi. Karomat Jo'rayeva Qaynar mahalla fuqarolar yig'inida yashaydi. Yolg'iz ona sifatida bugun yaxshi niyatlar bilan farzandlarini kamolga yetkazmoqda. Sektor bo'yicha olib borilgan o'rganishlar natijasida ushbu oilaning og'ir sharoitda, ta'mir talab ahvoldagi mana bu uyda yashayotganligi, daromad manbai yo'qligi aniqlandi. U ayollar daftariga kiritilib, ushbu oila uchun homiylik asosida qisqa fursatlarda mana bu 4 xonalik yangi uy qurib berildi. Bu ayolimiz boquvchisini yo'qotgan, 2 nafar voyaga yetmagan farzandi bilan yashaydi. 3 xonalik uyda hozir hayotdan mamnun bo'lib yashayapti. Tumanimizdagi 2 sektor rahbarini tashabbusi bilan amalga oshirilgan bu ezgu ishdan xonadon egalari juda ham mamnun. Mahallada ayollar daftariga birinchi toifasiga kiritilgan 45 nafar ayollarimizni 15 nafariga subsidiya asosida tikuv mashinalari olib berilib, ayollarimiz tadbirkorlikni yo'lga qo'yib, bugungi kunda o'z oilasiga iqtisodiy tomonlama yordam ko'rsatishyapti. 5 nafar xotin-qizimizga chorvachilik yo'nalishida kreditlar olib berilib, o'z oilaviy byudjetiga hissasini qo'shib, tadbirkorlikni yo'lga qo'yishgan. Yana bundan tashqari 36 nafar boquvchisini yo'qotgan ayollarimizga bir martalik moddiy yordamlar olib berilgan. Bir nafar farzandim bor. Hozir maktabda 1 sinfda o'qiyapti. Turmush o'rtog'im vafot etgandan keyin mana shu uylarim ta'mir talab bo'lib qoldi. Topgan pulimiz yeyish ichishdan ro'zg'ordan nariga o'tmadi. Ishchi guruhi kelib holatni o'rganishdi. Vaziyatimiz bilan tanishib chiqishdi. Ayollar daftariga kiritildim va uyim ta'mirlab berildi. Mahallamizda 1914 nafar xotin-qizlarimiz istiqomat qiladi. Shulardan 54 nafari ayollar daftariga ishchi guruh a'zolarimiz bilan o'rgangan holatda ularni ro'yxat asosida xatlov o'tkazib kiritganmiz. Hozirgi kunda ularga yordam ko'rsatildi. Shundan 6 nafariga subsidiya asosida tikuv mashinka olib berilib, ularni bandligi ta'minlandi. Bir nafar ayolimizni uy joyini ta'mir talab bo'lganligi sababli boquvchisini yo'qotgan ayolimizga uy joyi ta'mirlab berildi. Qolgan ayollarimizga ham tibbiy yordamlar ko'rsatildi. Ularni bandligiga yo'naltirib, tikuvchilik sexlariga ishga joylashtirdik. Endi navbat 2023 yilda xatlov jarayonlari davom etyapti. Shu orqali xotin-qizlarimizni yanada o'rganib, ularga yordam ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Ma'lumot uchun 2022 yilda ayollar daftariga kiritilgan 1115 nafar xotin-qizlarning 421 nafari ishga joylashtirildi va bandligi ta'minlandi. 98 nafariga tadbirkorlik faoliyatini boshlashlari uchun tijorat banklaridan imtiyozli kreditlar ajratildi. 390 nafar xotin-qizlarga 600 ming so'm miqdorida bir martalik yordam pullari berildi. 89 nafar ayollarga subsidiya asosida tikuv mashinalari olib berildi. 90 nafari o'zini o'zi band qildi va 22 nafari jamoat ishlariga jalb etildi. 5 nafar ayollarning uy-joylari ta'mirlandi. 2022 yilda yoshlar daftariga kiritilgan 228 nafar yigit-qizlarning barchasiga amaliy yordamlar ko'rsatildi. Oliy ta'lim muassasalarida o'qiyotgan 113 nafar yoshlarning to'lov kontrakt pullar to'lab berilgan bo'lsa, 75 nafar yoshlarga subsidiya asosida mehnat qurollari olib berilgan. Ularning 28 nafar haydovchilikka o'qitilib, 6 nafariga bir martalik moddiy yordamlar ko'rsatilgan. Sektordagi Charimgar, Sana, Mustaqillik, Navruz mahallalarida tadbirkorlik, ishlab chiqarish sohalari yaxshi rivojlangan bo'lsa, Ayoqchi, Makrit, Bahor, Samarqand, Qaynar mahallalari aholisi dehqonchilik, bog'dorchilik va chorvachilik sohalarida katta tajribaga ega. Hududni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha tuzib olingan yo'l xaritasiga asosan ishlarning amalga oshirilishi natijasida ko'zlangan maqsadlarga erishilmoqda. Charimgar mahallasida Rahmat Sharipovning tadbirkorlik faoliyatini boshlash, baliqchilik bilan shug'ullanish tashabbusi ham
qo'llab quvvatlandi. Natijada ana shu oilada 2 kishining bandligi ham ta'minlandi. Oilaviy tadbirkorlik dasturi asosida 6 oy imtiyozli davr asosida 3 yil muddatga 49 million so'm kredit olib baliqchilikni yo'lga qo'ygan Rahmat aka kelgusida faoliyatini yanada kengaytirish niyatida. To'rtta havuz hozir bittasiga biz baliq tashlaganmiz. Mana bu aytgandek aprel oylariga yo maylarga bular sotib bo'lganimizdan keyin keyingi 3ta havuzimizga ham ko'proq undan ziyodroq mana 2tasiga forel baliq, unsiga sazan baliq, keyinroq yana mana xudo xohlasa baxtada mana 14 ga 7 qilib kattaroq arqiga ega talistolo baliqdan tashlamoqchimiz. Daromadni yaxshi 2 yil men kuzatdim. Bordik, 5 kunni ko'rdik. Chinozni ko'rdik, baliqchilarni ko'rganimizdan keyin shu ishga qo'l urdik. 50 nafar fuqaroga kredit ajratib, bulardan bittasi mana Rahmat akamizga baliqchilik sohasida ish faoliyatlarini yo'lga qo'yganmiz va undan tashqari mahallamizda ishga kirgan vaqtim bog'cha va maktab yo'qligi sababli 2ta nodavlat bog'chasini ish faoliyatini boshlab berib, mahallamizni yosh bolalarini bog'chalar bilan ta'minlab va 2ta bog'chaga kamida 15 ta ish o'rni yaratildi. 19 ta fuqaromizga chorvachilik va 18 ta fuqaromizga texnika, ya'ni yuk tashish texnikalaridan olib berishlariga ham amaliy yordam ko'rsatilib kelmoqda va kam ta'minlangan fuqarolarimiz, yordamga muhtoj fuqarolarimizni pul mablag'lari, oziq-ovqatlar yordam berib kelmoqdalar. Aholi salomatligini asrash maqsadida sektor hududida doimiy ravishda tibbiy ko'riklar ham o'tkazib kelinmoqda. Ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan kasalliklar bo'yicha ro'yxatda turuvchi fuqarolar, kam ta'minlangan oila vakillari, nogironligi bo'lgan fuqarolar tibbiy ko'riklarda malakali shifokorlar ko'rigidan o'tmoqda. Tuman tibbiyot birlashmasi, viloyat ixtisoslashtirilgan markaz mutaxassislari ko'riklarda fuqarolarga zaruriy tavsiyalar, yo'l-yo'riqlar berib kelmoqda. Bu esa kasalliklarni erta aniqlash, aniq tashxis qo'yish imkonini beryapti. İkinci sektörde 13'te mahallemiz var. Yanvar ayından bir yan 2953 kişinin tıbbi kuruyundan ötkizdi. Bunlar hepsi birinci yardım, darı darmanlar verildi. 106 patraş hemşirelerimiz var. Bunlar hazır uzunu 2023 yıl uzunu rejelerini tüzüp, o'sha aholini mana ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan qatlamni reja qo'yib asosiga olib, o'shalarni birma-bir yil davomida tibbiy ko'rikda o'tkazib ularni sog'lomlashtirmoqchimiz. Sektor rahbari tashabbusi bilan hududda o'tkazilgan 96 ta sayyor qabullarda 1623 nafar fuqarolarning 780 ta murojaati qabul qilingan. Murojaatlarning 623 tasi qanoatlantirilgan. Kommunal xizmat ko'rsatish, uy-joy, bandlik, tadbirkorlik, kredit ajratish, ichki yo'llar va ijtimoiy muassasalarni ta'mirlash kabi masalalar murojaatlarning asosiy qismini tashkil etgan. 4777 nafar aholi istiqomat qiluvchi sana mahallasida amalga oshirilgan ishlar sabab bugun hudud tobora zamonaviylik kasb etmoqda. 1 kilometr ta'mirtalab yo'lga asfalt yotqizildi. Obodonlashtirish ishlari olib borildi. Mahallamizga ancha yildan mavjud bir muammo 500 metrlik zovurni qayta rekonstruksiya qilib, tozalab, mana shu 50 xonadonni zak suvlardan qutulishiga sabab bo'ldi. Mana shu muammolarni ham hal qildik. 2 kilometr elektr simlari yangidan ta'mirlandi. Mana yangi ko'chib kelgan aholimizning ko'chalariga 2 kilometr elektr kabellari almashtirib berildi. O'zgarishlar odamlarimizni juda ham mamnun qilyapti. Mana shu yo'llardan farzandlarimiz, nabiralarimiz maktabga qatnashyapti. Ta'mirlashgacha bo'lgan yo'llar ahvolini to'g'risi ta'riflab bera olmayman. Shuning uchun ham hozirgi vaqtda bizlar juda ham xursandmiz. Aholi xonadonlari va ijtimoiy soha obyektlarini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida sektordagi 4ta mahallaga 5ta yangi transformator o'rnatildi. 5ta transformator joriy ta'mirlandi. 5,5 km elektr kabellari tortildi. 161ta yangi beton ustunlari. Sharq yulduzi mahallasida esa 30ta tungi yoritish chiroqlari o'rnatildi. Natijada Samarqand, Qashqadaryo, Makret, Bahor mahallalarida istiqomat qilayotgan aholini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash imkoniyati yaratildi. Kelgusida barcha mahallalarda havo liniyalarini modernizatsiya qilish rejalashtirilgan. Suyultirilgan gaz balonlarini yetkazishda ko'rsatilayotgan xizmatlardan aholi ham mamnun. Gaz balonlarni har 40 kunga aytilgan muddatiga olib kelib beribdi. Ayda karta bilan olib tarqatadilar. Keladi, ayda kartaga pul tashlaymiz. Kartadan ichib oladilar. 22 ming 400 so'mdan gaz balloni tarqatilyapti.
Hududdagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari, umumta'lim maktablari va mahalla binolarida ham qurilish, ta'mirlash ishlari olib borildi. Xususan 2022 yilda Navruz mahalla fuqarolar yig'ini binosining tashqi va ichki fasadi, tom qismi, xonalari 298 million so'm mablag' evaziga ta'mirlab berildi. Natijada mahalla beshligi samarali faoliyat olib borishi uchun sharoitlar yaratildi. Eshik, deraza, romlar hammasi almashtirildi, tom qismlari almashtirildi, fasadlar qilindi. Xonalarda o'tirib ishlashga yaxshi zamonaviy sharoit yaratib berildi. Xuddi shunday, Charimgar mahalla fuqarolar yig'ini binosi qayta ta'mirlandi. 11-sonli oilaviy poliklinika filiali 42 va 86 maktablarda qariyb 400 million so'mlik smeta loyiha hujjatlari bo'yicha yangi isitish tarmoqlari tortildi. 19-sonli maktabgacha ta'lim muassasasida ikkita yangi yozgi ayvon qurildi. Mustaqillik mahallasidagi ko'p qavatli uy ta'mirlab berildi. Kitob tuman 2 sektorda amalga oshirilayotgan bu kabi ishlar islohotlar inson manfaatlariga xizmat qilayotganligini ifoda etish bilan birga odamlarning turmush tarzini yaxshilanishi, yangi ish o'rinlari yaratish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash yo'lida xizmat qilmoqda. Bu esa bugun yurtimizda insonga e'tibor har qachongidan-da yuksak darajaga ko'tarilganligining yorqin isbotidir.